Assalomu alaykum do'stlar. Asallar yashigini yasatayotganda nimalarga e'tibor berish kerak? Shu bo'yicha bizning tajribamizni bo'lishib boramiz. Demak, men Yahyoman, operator Murat. Demak, bizlar lejak yasiklarni mana yasatganmizlar. Birinchi navbatda taxtani qalinligi necha bo'lishi kerak? Bu bo'yicha SSR paytida 70-yillarda eksperimentlar o'tkazilgan. 15, 35, 45, 25 qalinlikda arilarni hammasini eksperiment qilib, ularni bahorda issiqda ariga ta'siri, qishdagi hamda zimovkaga ta'siri bo'yicha qilinganda eng zo'r taxtaning qalinligi, ya'ni oldi yonboshi, faqat atrofining qalinligi nazarda tutilgan 35 qalinlik yutib chiqqan. Lekin undan tashqari u taxtaning og'irligi, uni transportirovkada qiyinligi hamda yana nima deydi, taxtaning qiymati, narxini qiymatligini hisoblab turib, eng optimalniy qalinlik 3, ya'ni 3 sm deyilgan. 3 sm eng optimal qalinlik taxta bo'ladi. Demak, bu bo'yicha etdik. Endi litoklar qanaqa bo'lishi kerak? Mana litoklar ko'ryapsizlar, lejakda har doim tepa va past bo'lishi shart. U bo'yicha vopros bo'lishi mumkin emas. Endi litokning tepasini bilmadimmi, pastining qalinligi qanaqa bo'lishi kerak? Har doim litokni kichkinasi muammo bo'ladi, kattasiga yechim bor. Agar litogingiz katta bo'lsa, uni paxta bilan, taxta bilan, temir bilan yopishingiz mumkin. Lekin kichkina bo'lsa, uni tesha olmaysiz, kesa olmaysiz, arala olmaysiz. Shuning uchun litok har doim uzun bo'lganini zarari yo'q. Yana bitta joy. Litokning balandligi qanaqa bo'lishi kerak deganda, men o'zimning shaxsiy fikrim shuki, litokning balandligi 3 arining bo'yi bilan teng bo'lishi kerak. Nega? Birinchi, eng pastida ari, ustida yana bitta ari, ustida yana bitta ari. Eng pastida ari daladan kelgandan keyin mana mambutga o'tirib, past bilan kirib ketadi. Dalaga uchadigan arilar tepa bilan chiqib, mamnaqasiga mambutga chiqib, mambutdan dalaga uchadi. O'rtasida ikkalasini yonboshda harakatlashayotgan o'rtasida havo erta bahorda, yozda asalli bir kechada misol uchun 4-5 litr havoni ular parlatish uchun katta miqdorda kunduzi ham kechasi ham ular havo haydaydi. Shu havoni qanoti bilan haydayotganda pastga kirayotgan, tepada chiqayotgan va o'rtasida havo obmen bo'lishi uchun joy qolish kerak deb o'ylayman. Ko'pchilik aytishi mumkinki, unda sichqon kirib ketadi, shershinlar hujum qiladi. Sichqon 1 santimetrda ham kiradi. Shershinlar ham to'g'ri kirishiga e'tibor bor, lekin uni ustiga o'sha o'zini yopib qo'yadigan mamnaqasi bor-ku, nima deydi, alyuminiy temirli. O'sha bilan yopish mumkin, yoki taxta qoqish mumkin, yoki pasaytirish mumkin. Litokni har doim kichkinalashtirish oson, kattalashtirish qiyin. Shuning uchun litokni kattaroq, balandlikka ham, eniga ham kattaroq qilish kerak deb o'ylayman. Demak, litok bo'yicha bo'ldik. Endi tepasi har doim mamnaqa shlapasi bo'lish kerak. Mana bu egilgandan tashqari o'zi yomg'ir kelganda taxta bilan oqmaydi, mamdan yerga tomchilash kerak. Yerga tomchilab ketganda shunda taxtalaringizni chiritmaydi, ular zamburug' tushib pukak bo'lib qolmaydi. Shuni e'tiborga oling. Undan tashqari qopqog'ining ventilyatsiyasi kamida oldi tomonda 3 ta bo'lishi kerak. Mana bu yerda 2 ta bizlar almashtiryapmiz. Keyin yonboshida ham 2 ta bo'lishi shart deb o'ylayman. Bitta emas. Mana bu ham 2 talik ekan. Ko'pchilik bitta bo'ladi. Har doim mag'orlaganda mana bu burchak ichkari tomondan kelib yo'dan ko'rsatamiz. Mana o'tgan safar ko'rsatdim. Mana burchak mag'orlaydi, burchak. Mana mambut bo'lishi mumkin, mambut bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana bu ikkita litok, ikkita ventilyatsiya burchakka yaqinroq bo'lishi shart. Vot. Undan tashqari podoshka bilan mambuni oralig'ida bo'shliq bo'lishi kerak. Shunda tepadagi ventilyatsiya erta bahorda, yozda mambutdan issiq o'tgandan keyin bu taxta yo'qa bo'lganligi uchun issiqlik ichkariga o'tadi, lekin kurpachadan o'ta olmaydi. Shuni orasida termosli variant bo'lishi kerakda. O'tgan havo kurpachaga yetib borguncha ventilyatsiya shamollar uni o'zining oddiy havo issiq bilan sovuq joyini almashtiradi. Shuni hisobidan issiq havoni olib chiqib ketadi. Natijada ichkari ariga issiqlik yetib bormasdan ular salqingina o'zlarini termoregulyovkasini o'zlari nazorat qilishadi. Keyin nima deyish mumkin? Ramkaning chuqurroq joylashgan. Yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Har doim siz yasatganingizda ramka joylashgandan tashqari tepasida kurpacha ko'chaga chiqib ketmasligi uchun balandlik qoldirishingiz shart. Hozir baland bo'lmaganini ham ko'rsataylik yur. Mana. Demak, men bu yashikni bizga yoqmaydigan, bu bizniki emas edi, biz vaqtincha olib turibmiz. Mana. Demak, ramkadan keyin tepalik почти yo'q. Shuning uchun bu kurpachani yopganingizda kurpachani yashigi siqib qo'yadi. Undan tashqari asal olayotgan paytida qoqsangiz
Aringiz shunday chiqib tashqariga oshib ketaveradi. Uni yopkunishi nechtasini majaqlab o'ldirib qo'yasiz mana bunga o'xshab. Shuning uchun ramkadan tashqari tepada balandlik bo'lishi shart deb o'ylayman. Oldin eski sovetskilarda o'zi alohida mana bunaqasi bo'lardi. Nima deydi? Ana u bitta yechiladigan nimasi bo'lardi. Bunaqa korpusniga o'xshagan xuddi. Shu narsani обязательно qiling. Shunda mana bunaqa qilib burchaklarni taxlab o'tirmaysiz. Qopqog'ini yopishdan oldin. Kurpachani yopganingizda arini yashigini ichiga kirish kerak shunda. To'g'rimi? Tak, mana bu orqa chekishi. Mana demak ventilyatsiya bu ham eski variantlar ekan. Orqasida albatta ventilyatsiya qoldiring. Yoz paytida ularga juda foydali bo'ladi. Keyin bu ventilyatsiyaning yaxshi tomoni shuki, o'zlariga agar kerak bo'lmasa, o'zlari propolislab tashlaydi. Ochishga kelganda simli shotkani uchini tiqib ochish mumkin. Endi bu bizning variantimiz, mana bu orqa anaqasi qilingan. Nima edi? Oblotnik. Kelmamni ko'rsat. Mana ham yashigimizga e'tibor bergan bo'lsanglar, mana bu bunaqa bo'yalgan, mana bu anaqasi bor. Litok bor. Mana bu ham litok bor. Bu ikki xil rang qilinganda bir-biriga adashmasligi uchun. Bizlar buni Murod hali alohida o'zi tushuntiradi. Bu yashikda ikkita. To'xtab tur, men ko'rsataman. Bu yashikda ikkita ari boqiladi. Murod bu metodni ko'p qo'llagan. Asal kashka boshlanishidan, asal glavniy medazabor kelishidan oldin turib, o'rtadagi diafragmani olib, ikkita arini birlashtiradi. Bir tomonni matkasini o'ldirib tashamaydi. Mana bu yerda 3 ramkaga bizlar qoldirganmiz. Mana 3 ramka, mana bu yerda diafragma tushadigan teshigi bor. Yopiladi. Ya'ni matkani arisi bilan bu yoqqa tiqiladi-da, qolgan armiyani nariga qo'shib yuborib, bu asal yig'adigan anaqa bo'ladi. Как его nima deydi? Ari bo'ladi. Bu asosiy sifatida turaveradi, buni orqasini ochib qo'yiladi, butlan o'chib turaveradi. Ko'z kelgandan keyin undan bunga kuchaytirib, buni ikkalasini tenglashtirib, qishki ikkita ari qilib jo'natiladi. Bu ko'p asal olish uchun mo'ljallangan. Shuning uchun ularni glavniy medazabordan oldin qo'shgan holda ko'p asal olinadi. Ikkita slabi aridan ko'ra bitta kuchli ari ko'p asal berishini hammamiz bilamiz. Shu metodni Murod ko'p qo'llagan va shuning uchun ham mendan ko'p asal oladi. Tak. Yana nimasi qoldi? Mana bu oblotnikda uklon. Keyin har doim mana bu taxtani iloji bo'lsa oldinroqqa tegini chiqazishga harakat qilinglar. Chiqazganda mana bunaqa uklon. Ko'rinyaptimi uklon? Mana bunaqa uklon bo'lishi kerak. Bu nimaga? Birinchidan daladan kelgan ari bu yoqqa qo'nib, yaxshi o'ziga nima deydi, ani qo'nish anaqasiga mos bo'lganligi uchun qo'nishga udobli. Ikkinchidan mana bu yerga qor yoqqanda, suv tushganda suv bu yerda turib, shimib qolmaydi, navorot pastga oqib ketadi. Mana nariga variant bor. Mana bu bizning zakazimiz emas. Bu bizning bu arendaga olib turibmiz. Mana bu yerda yomg'ir tursa, mana bu yerda shimib turaveradi. Ikkinchidan ari uchib kelgandan keyin tepasiga ilindi, pastiga ilinsa pastga tushib ketadi. Bizning variantimizda qatiga ilinsa ham ilinib qoladi. Bu ham suvga, ham qorga yaxshi, ham ariga yaxshi. Shu metodni sizlar ham qo'llaylar. Shuning uchun duradgorlar sizning bergan zakazingiz, sizning chizmangizga asosan ish qiladi. Ayb duradgorda emas. Asal arichi o'zi yashigini qanaqa bo'lishini o'zi chizib berish kerak. Arini yashigini rangi qanaqa rang qilishi farqi yo'q, lekin qora bilan qizil qilmanglar. Bu bo'yicha ham eksperimentlar o'tkazilgan. Arini juda yozda qizib ketishi uchun zarari bor. O'sha qizil yashikda mana 3 ta arim bir kechada bir kunduzda 3 ta ari qochib ketgan. Yashikning ichi qizib ketganidan. Keyin yana nima? Kurpachalar. O'zi kurpachalar mana hozir qishda turibdi, aslida bu turish kerak emas edi. Kurpachalarimiz ham ja unaqa qalin bo'lishi kerak emas. Shu tunni qalinligida bo'lishi kerak deb o'ylayman. Tunda keyin semizligi ham semiz bo'lishi kerak emas. Hamda bular qishda kerak emas. Bu kurpachaning eng asosiy vazifasi fevraldan ularni isitish uchun kerak, yozda ularni salqin saqlash uchun kerak. Boshqa vaqt kerak emas. Qishda, kuzda kurpacha kerak emas aslida. Shu. Bizning fikrimiz shu. Mana fikrim shu. Keyin e'tibor bering. Qopqog'ini, tegini, yashigini, taxtasini terdirayotganda bir-biriga zichligi yaxshi zich bo'lgan bo'lishi kerak. Agar taxtangiz unchalik qurimagan bo'lsa, 1 yildan keyin qurigandan keyin bularni sheli ochilib qoladi. Natijada mana bu yerda teshiklar bo'ladi, boshqa begona arilar o'sha vaziyatga yo'q paytda hujum qilib ketishi mumkin. Mana misol uchun chala qurigan taxta bo'lgan, natijada bu hammasini Murod peni bilan mana yopib chiqqan.
Bo'lmasa mashitlardan arilar kirib hujum qilib ketishi mumkin yoki bo'tdan chiqib qolgan aringiz o'sha joyni yutok sifatida ishlatib yuborishi mumkin. Bu ayniqsa transportirovka paytida aringiz yo'lda o'shadan chiqsa albatta siz chaqadi keyin yo'lda jahlda. Shuning uchun qopqoq plotniy bo'lish kerak, lekin ventilyatsiya albatta ko'p bo'lish kerak. Sovetskiy proyekt yashiklarda ko'rgan bo'lsanglar, ventilyatsiya qizil bo'lardi, mana bunaqa uzunchoq 20 talik qopqog'ini ko'tarib qo'y. Mana bu uzun ventilyatsiya bo'lardi. Keyin yonboshi ham uzun bo'lardi. Qopqog'ini ichi setka bo'lardi, bilasanmi? Eslaysanmi? Bunda ko'tarib qo'yib ishlatardi, otamda bo'lardi. Shu Tak, yashigingizdagi raqamlar nimaga kerak edi? Raqam qo'yib qo'yibsiz-ku. Ha. Keyin yashikda qo'yilgan raqamlar nima uchun kerak? Buni hech qanaqa bo'lishi mumkin emas. Bu adashasiz. Bularni yashiklaringiz har xil bo'lsa, raqam kerak emasdir. Agar 10 ta bo'lsa, lekin ayniqsa siz yashigingiz bir xil bo'ladigan bo'lsa, bu raqam birinchidan qaysi yashik deb o'tirmaydi. Oldi oq 8-nomerli yashik deb gapiriladi. Undan tashqari siz matga qo'yganingizda, matkani plodniy bo'lsa, neplodniy bo'lsa, kamchilik topsa, turtovka bo'lsangiz, daftaringizga 8-raqamda turtovka yoki 10-raqamda matkasi yo'q. Misol uchun 43-raqamda bunaqa kamchiligi bor deb yozib ketasiz va shunga qarab turib borib qidirib yurmaysiz, qaysi yashikda deb. Tak, nomerini ko'rasiz, olib ochasiz, chora ko'rasiz. Nomer albatta kerak. Nomersiz odam chalg'ib ketadi. Bo'ldi. Endi bizlar ikki xil nomer qilganimiz, mana bittasi qora rang, bittasi qizil rang nomerlarimiz. Bu qora rang Murodniki, qizil rang meniki. Bu bir-birimizga ham adashib ketmaslik uchun nomer qo'yilgan. Yashiklar bo'yicha kimgadir yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, kimgadir Assalomu alaykum. Karim dadam olib qo'yibdi. Ha dada. Asr o'zi. Ha, asr hozir vaqt bor. Qayerdan qani? Hali bor 15 minut. Bos mani. Всё. Keyingi videolarimiz harakat qilamiz kredit olish masalasi bo'yicha. Kredit olish kerakmi, kerak emasmi? Kredit olishdan oldin nimalarni hisoblash kerak? Shu bo'yicha video qilishga harakat qilamiz. Yana kommentariy yozsanglar, shunga qarab video chiqazib boramiz. Hammalarga rahmat.